Farzandingizni Rossiya Federatsiyasining nufuzli universitetlarida O'zbekiston hududidan chiqarmasdan ta'lim olishini xohlaysizmi? Unda Rosconsult kompaniyasi sizga siz xohlagan 100ga yaqin yo'nalishlarda o'qishni taklif qiladi. Ta'lim tilini o'zbek tilida qiynalmasdan o'qish imkoniyati bor. 1 va 2-kursdan keyin o'qishni O'zbekistonning oliygohlariga ko'chirish mumkin. Diplom O'zbekistonda tan olinadi va ishlash huquqini beradi. Shu bilan birgalikda Rosconsult kompaniyasining filiali Urgan shahar Samarqand ko'chasi, Adliya boshqarmasi sobiq binosi va Gurlan filiali Gurlan tumani kengash uyi 2-chi qavatda ham bor. Manzil Urgan shahar Yoshlik ko'chasi 21/4-chi uy. Telefonlar 97 kod bilan 603 53 33 93 kod bilan 751 21 65. Urganch davlat universiteti huzuridagi Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumiga o'qishga marhamat. Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilar qabulini e'lon qiladi. Kunduzgi va sirtqi ta'limga buxgalteriya hisobi va audit, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi, menejment, kompyuter injiniering, yengil sanoat buyumlar konstruksiyasi va texnologiyasi, turizm, mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi, elektr va elektromexanik uskunalarni texnik eksploatatsiya qilish va xizmat ko'rsatish, moliya yo'nalishlarga o'quvchilarni qabul qiladi. Texnikumda o'qitish davlat granti va to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi. 11 sinfni tugatib, birinchi kasb yoki mutaxassislik olayotganlar davlat granti asosida o'qitiladi. Texnikumni bitkazganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplom beriladi. Uzoqdan kelgan talabalar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar 10 avgustdan 10 sentyabrgacha Davlat test markazining may.dtm.uz saytida professional ta'lim muassasalariga qabul bo'limi orqali onlayn ro'yxatdan o'tadilar. Telefonlar 91 kod bilan 435 27 85, 90 kod bilan 579 93 82, 91 kod bilan 572 67 88. Xorazm viloyati Xiva shahri Boston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan qurilish tugallanmagan 1200 kvadrat metr joy o'rni sotiladi. Manzil eski firma. Telefon 97 kod bilan 603 80 30. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish sexiga ish stajiga ega bo'lgan malakali yigit-qizlar ishga taklif qilinadi. Telefon 93 kod bilan 203 00 33. Urganch avtomobil va yo'llar texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun qabul e'lon qiladi. O'qish muddati 2 yil. Ta'lim shakli kunduzgi va sirtqi bo'lib hujjatlarni qabul qilish joriy yilning 10 avgustidan 10 sentyabrgacha davom etadi. Texnikumga hujjat topshirish quyidagi may.dtm.uz sayti orqali amalga oshiriladi. Manzil Urganch shahri Gurlan ko'chasi 2 uy. Telefonlar 94 kodi bilan 230 87 00 93 kodi bilan 921 56 26 94 kodi bilan 11 18 88 99 kod bilan 541 10 19. Dunyoning top 500 talgiga kirgan universitet talabasi bo'lib, bir vaqtning o'zida ikkita diplom egasi bo'lishni xohlaysizmi? Unda sizni Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali 2022-2023 o'quv yili uchun qo'shma ta'lim dasturlari asosida tashkil etilgan Rossiya Federatsiyasining Qozon Federal universiteti hamda Privolsk tadqiqot tibbiyot universitetiga o'qishga taklif etadi. Ushbu dasturlarda Qozon Federal universitetining tibbiy biologiya 3+3 va Privolsk tadqiqot tibbiyot universitetining davolash ishi 4+2 farmatsiya turlari bo'yicha 3+2 ta'lim yo'nalishlari mavjud. Hujjat qabuli joriy 2022 yil 26 avgust kunidan 2022 yil 10 sentyabrgacha davom etadi. Qo'shma ta'lim dasturida o'qishni istagan abituriyentlardan rus tilini mukammal bilish talab etiladi. Zarur hujjatlar: pasport nusxasi rus tiliga tarjimasi, notariusdan tasdiqlangan holda ro'yxatga olingan joy nusxasi bilan PDF shaklda. Abituriyentlarning 3.25 hajmidagi 6 dona rasmi PDF shaklda. Umumiy o'rta yoki o'rta maxsus ma'lumot bo'yicha hujjatning rus tiliga tarjimasi, notariusdan tasdiqlangan holda ilovasi bilan PDF shaklda. Mazkur ta'lim shakllariga hujjat topshirgan abituriyentlar filial binosida onlayn test shaklida kimyo va biologiya fanlaridan, rus tili fanidan DTM tomonidan imtihon olinadi. Telefonlar 62 kod bilan 226 02 14, 62 kod bilan 226 02 15, 62 kod bilan 226 02 17, 62 kod bilan 226 02 18. Xorazm viloyati Urganch tumani Chotko'pir qishlog'ida joylashgan barcha qulayliklarga ega 800 kvadrat metr hovli joy zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefon 88 kod bilan 513 76 77.
Халқымыз үшін ажайып еңгелек. Енділікті сіз істелген фотосуратыңызны гілемге портрет құрынышыда шүріп олшыңыз мүмкін. Уртекс Карпет сізге бұ имконетіні тәкіліп қылады. Сіз істелген фотосуратыны сіз қоқлаген олшымда бұйыртма бершіңіз мүмкін. Манзіл Ургенш тұманы санаочілер көчесі 2-й ой. Телефонлер 91 код білен 989 77 78 97 код білен 857 77 78. Ургенш Давлет Университеты Хузурдаги Ургенш Коп Тармакли Техникумы 2022-2023 оку елі үчін койдаги мутахасисликлер бойча Давлет Гранта ва Толов Шартнома Асосида Кундузге ва Сартка Талим Юнашлерге сізлерді оқышке тәкліф қылады. Кундузге талим шәклі үчін 2 ел. Компьютер инженеринг, дастури инженеринг, бухгалтерия хсобова аудит, химиофей технология, ішлеп чықарыш турлері бойча, машина созлик технологиясы, ішлеп чықарыш талима, тармаклер бойча, мактепкича талим тәшкилоты услугчисы, экология ва атроф мұхитны химоя қылыш. Сыртқы талим шәклі үчін 2,5 ел. Компьютер инженеринг, бухгалтерия хсобова аудит, химиофей технология, ішлеп чықарыш турлері бойча. Манзар Ургенш тұманы, Чондыр Кайот қышлығы, Кайот махалесі, Зафарли көчесі, 1-й маршрут. Телефонлер 97 код білен 362, 76, 47, 93 код білен 756, 87, 77, 97 код білен 361, 79, 26. Ургенш агротехнологиялар техникумы оқышке тәкліп қылады. Оқыш күндізге ва сыртқы тәлім шәкілді олі борылады. Оқыш мұдаты күндізге 2 ел, сыртқы 3 ел. Күндізге тәлім шәкілі бойча қабул квотасы құйда кеча. Ветеринария медицинасы дәвләт гранты 30 нафар. Кішілі қожелгіні электрлештіріш дәвләт гранты 15 нафар. Толов контракты 15 нафар. Экология ва атроф мұхитіні хмоя қылыш дәвләт гранты 9 нафар. Толов контракты 21 нафар. Бухгалтерия хсобы ва аудит дәвләт гранты 5 нафар. Толов контракты 25 нафар. Компьютер инженеринг дәвләт гранты 7 нафар. Толов контракты 23 нафар. Туризм дәвләт гранты 9 нафар. Толов контракты 21 нафар. Кышлык хуҗалыгын механизацияләш ва сервис техник технологы дәвләт гранты 15 нафар. Толов контракты 15 нафар. Агрономия экин турлары буенча дәвләт гранты 12 нафар. Толов контракты 18 нафар. Өсемлекләр химоясы ва карантины дәвләт гранты 15 нафар. Толов контракты 15 нафар. Рәкәмле ахбаратларны кайта эшләш устасы дәвләт гранты 9 нафар. Толов контракты 21 нафар. Сыртқы тәлим шәкле өчен кабул квотасы куйдагыча. Ветеринария медицинасы 20 нафар толов контракты. Кышлык хуҗалыгын икенләштереш ва автоматлаштырыш 20 нафар толов контракты. Экология ва атроф мохитне химоя кылыш 20 нафар толов контракты. Бухгалтерия хсобова аудит 20 нафар толов контракты. Өсемлекләр химоясы ва карантины 20 нафар толов контракты. Манзил Ургенш тумана Хойбу кышлыгы Хоҗибойлар мәхәлләсе. Телефоннар 97 код белән 511 82 54 97 код белән 364 23 28 94 код белән 112 40 60.